Assalomu alaykum hammaga. Damas mashinasini olib kelganmiz. Damas mashinamizga ham стойка lari, обшивка lari, потолок qismlari bo'ldi, baralari и полный шумоизоляция. Orqalariga panel tashlab berdik, poli tekis bo'lishi uchun. Akamiz yuk bosish ekan. Полный polish solindi. Tepaga bar qilindi. Бесшумка lari bo'ldi. Бесшумка lari. Ochilishiga baho berib qo'yasizlar. Va ideal taylariga paner, shumkalari. Yana bir sizlarga yana bitta yangilik, Xudo xolasa challenge o'tkazamiz. Yutuqli o'yinimiz bor. Uni ham tez kunlarda hamma yo'g'ini aniq.